Чё, как, парни? Вагнер хусуси харби ширкат асосчиси Евгений Пригожин Украина qarshi hujumi shiddatli bo'lishidan ogohlantirdi va frontdagi askarlarga qurol-yarog' bermayotgan Rossiyadagi xoinlardan nolidi. O'z navbatida NATO Ukrainaga va'da qilingan barcha harbiy texnikani deyarli yetkazib berganini aytdi. Prigozhinning Telegram kanaliga joylangan audiosida aytilishicha, Ukraina muqarrar qarshi hujumga tayyorgarlik ko'rmoqda va Bakhmutga yaxshi harbiy tayyorgarlikdan o'tgan harbiylarini yubormoqda. Ukraina qurolli kuchlari olg'a yurish va qanotlarini yorib o'tishga to'liq tayyor. Qanotlarimizni hech kim yopgani yo'q. Bakhmutga zaxiradagilarning hujumini bartaraf qildik degan gaplarning hammasi puch. Prigozhin Wagner guruhiga hamda Rossiya armiyasiga qurol-yarog' yetishmayotganini aytgan. Snaryadlar yetishmayotgani uchun bir askarning o'rniga 5 nafari halok bo'layotganidan shikoyat qilgan. Наступление Ukrainalarning hujumi muqarrar. Rossiya Federatsiyasi ichida xoinlik ro'y bermoqda. Himoyani mustahkamlab hujumni davom ettirishimizga yo'l berishmayapti. O'z navbatida NATO bosh kotibi Jens Stoltenberg Ukrainaning ittifoqchilari va hamkorlari Kiyevga va'da qilingan deyarli barcha harbiy texnikani berganini ma'lum qildi. 1550 ta zirhli mashina, 230 ta tank va katta miqdorda qurol-yarog' berilgan. Ukrainaga va'da qilingan harbiy mashinalarning 98%dan ko'proq berildi. Endi Ukraina armiyasida Rossiya bosib olgan hududlarni ozod qilish uchun yetarli qurol-yarog' bor degan u. Biroq Ukraina sharqidagi front chizig'ida bo'lgan BBC muxbiri Jonathan Billning aytishicha, Ukraina askarlari snaryadlarni oldingidan ham tejab ishlatishga majbur bo'lishmoqda. Bu yerdagi harbiylar hamon 50 yillik sovet qurollarini ishlatmoqda. Urush boshlanganda Ukraina askarlari bir otishda 40 talab grad raketalarini uchirgan bo'lsa, endi bir otishda bir nechtasi bilan kifoyalanishga majbur. Ukrain qo'mondonlarining aytishicha, ular o'z omborlardagi snaryadlarni deyarli otib bo'lishgan va endi g'arbdan kelayotgan qurol-yaroqqa qarab qolgan. Yaqinda sizdirilgan maxfiy hujjatlarda Ukraina havo hujumidan himoya qilishda ishlatiladigan Buk raketalari yetishmovchiligini boshidan kechirayotgani aytilgan. Qo'mondon Jozef raketalar yetishmasligini inkor qiladi, ammo uning aytishicha bo'linmalar ushbu sovet qurilmasini ta'mirlashda va ehtiyot qismlarini topishda muammolarga duch kelyapti. Bakhmut chetidagi Ukraina kuchlarida ayrim g'arb qurollari bor, biroq ularning aksari tanklar kabi qarshi hujum uchun asrab qo'yilgan. Bu askarning aytishicha, Ukraina bu yil hujum qilib, yerlarini qaytarib olsa urushda yengadi. Biroq uddasidan chiqmasa, Ukrainada yana 5 yoki 10 yil davom etadigan urush uchun zaxira yetarli emas. Cheklangan zaxira va g'arb dastagi bilan Ukraina bu ular uchun hal qiluvchi yoki keskin burilish yasovchi yil bo'lishini yaxshi anglab turibdi.